Bahrom. Man bir o'zim. Hammaga assalomu alaykum bo'ldi. Ey, давай. Hammaga Mana Yumpi assalomu qiroli alaykum. degan odam Tez yuribdi, qara. Hozirgina Drabashka qirolligi qildim. Yo, tez. Undan oldin Yumpi qirolligi qildim. Endi o'zi Yumpi Deagle Drabashka ko'rasizlar. Hech ko'rmaydi. Endi qanaqa настройка bu? To'xta. Yumpikka normal настройка yo'q. Ha, do'stlar, o'ynayman. Ey! Man, to'xta, настройка ni buzib qo'yibsan. Yo'q, настройка mni emas. O'ynayolmaygon qilib qo'ydingiz. Qilib qo'ydingiz. O'ynamaygon qilib qo'ydingiz. Qara. Yo'q. Ve прицелен. Aytdimmi? Bahrom o'lib qoldi. Bahrom? Ya, o'q tegmay ikon qil. E? Ha. Texnologiya. Bular ikkalasi ham chiqib ketdi. Nima? Sababsiz. Too easy. Two case. Ha, вообще-то o'yinni shunaqa qilib qo'ygan. Вообще-то игра ni shunaqa qilib qo'ygan. Bo'lmasa normalni qiling qaytib endi. Qay qiling настройка. Настройка mana. Nechiga? 2-1 mi? Ha, 2-1. Hozir 2-1 yutsak-da. Mana qara, hozirgina mana o'zi shunday. U shunaqa qilib qo'ydi o'zi игра ni. Serios. Игра ni shunaqa qilsa ham biladi, ya. Ha. Mana ana bo'ldi, boshlandi. Ketdi u yoq, ketdi u. Endi nima qilyapsan? Ana bu yoq ketadi desa, deb o'ylayapman. Ana. Ana shu videoga ko'rganlari nima deyapman? Tilim siyibdan chiqib ketdi. Sanga to'g'ri shunaqa tiling sipidan chiqib ketadi. Nimadir degim keladi, keyin o'sha narsani aytolmayman. Ye. Voy, блин! Oho, toka boka, boka boka, to. Mana unaqa yo'q, ketgan u. Nima? Mana u, nima deydi? Kallaga to'qadi, бронежилет ketdi. What the? Qanaqa? Бронежилеtimni sindirdi bular. Lekin baribir ular yutdim. Endi давай drabashkaga. Ko'ribsizlarmi, bola, man qanaqa o'ynashimni? 2-1. Yumpikni tanlasangiz bo'ladi. Yumpini ishlatyapti. Ana qo'las ana shu yerda diyorum. Qo'las diyorum. Ana shu yerda qolish mumkin. Блин. Nima? Ana o'ldi. Yaxshi. Qani Bahrom? Orqada, qara. Bu ham ketdi-ku. Toka boka, boka boka, toka. Siz Buxoroga ham qo'l berdingiz. Mana bu Davronga ham qo'l berdingiz. Hakimjon. Hakimda Davronjon yozilgan. De Hakimjon. De Hakim. O'sha. Ko'rdingmi? Uxlayotgandim. Internet xuddi yana. Qotadi shu yo'q foydali. Ana shu narsa to'xtala, ko'tlik qilmaydi, bratlar, ko'tlik qilmaydi. Internet qotibdi, ko'tlik qilmaydi, ha? Internet qotdi. Давай, ko'tlik qilmaydi. Aytdim, ko'tlik qildi ular, internet qotdi. Internet qotgandan hammasi foydalanadi. Qayta mana 274, давай. Normal darajada tanlanglar. Thompson tanlayman. Yo Thompson yo Peterson. Tanlay olmayapti. Ha, yo tanlaymayapti. Miyasiga kelmayapti. Thompson aytdim, yo Thompson yo Peterson tanlaydi. Thompson tanlaydi. Manda ekanda avvallari bot bo'lgan payti. Normal bo'lgan payti. Hozir ham shunaqa, faqat boshqa narsa tanlayman. Qarang, kuldi-ku pullar. U yerda o'tib, bu yerda o'tib. Bittasi u yerdan, bittasi bu yerdan o'tiribdi. Mana ham qo'lim og'rib ketdi настройка nga. O'z qilasiz shu настройка ni. Настройка. Hozirgina qilasan shu настройка ni. Nima? Tomirlarim qo'tiribdi. To'g'ri, planshetda o'ynayapsiz. Endi nima qilyapti? Qo'rqdi. O'lish kerak ana shu. What the? Bu Ana ketdi bu yoq. Yo'q endi. Tomirim og'rib qoldi. Planshetga o'ynayapman chunki planshet bilmaysizlar nima. Planshet qiyin. Planshet qiyin, ekran katta. Bu tugmadan bu tugmaga bosgan payt qo'l og'rib, tomir tortadi. Shunga qo'lim ikki raund. 2 soat o'ynayapmiz Free Fire. Ye, блин. Headshot. Tut, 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 tut. Ay. IQ. Qo'qay, qo'qay, qo'qay. Qo'lay. Qovay, qovay iloyim. Yuting. Ishlating. Shlemni. Shlem qo'qdi, qo'qopti. Ketish. Shlem sal qoldi. Voy, блин. Братишка lar bo'yiq. 2-1 headshot. Headshot комната ga. Qo'lim yomon billa o'g'abekka. Xullas, братишка lar, bu 2 soat o'ynadik Free Fire. Yana to'xta, yana Botlar, давайте, короче, Давай, пока biz o'zimiz.